Ushbu suratdagi oyoq kiyimlardan birini NFT sifatida sotib olib, har bitta bosgan qadamingiz uchun pul ishlashingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Keling ko'ramiz. Buning uchun birinchi navbatda telefonimizga Step N deb nomlangan ushbu ilovani o'rnatib olamiz. Kolleksiyadan o'zimizga mos bo'lgan oyoq kiyimni tanlab, uni Solana kriptovalyutasi orqali sotib olamiz. Va telefoningizda GPS'ni yoqib, har bitta bosgan qadamingiz yoki yugurgan masofangizga qarab kriptovalyutalarni ishlab topishingiz mumkin. Ushbu loyihaga tegishli bo'lgan GMT kriptovalyutasi Binance birjasida bir hafta ichida 10 sentdan 72 sentgacha ko'tarildi. Eng qizig'i Binance birjasida listing qilinishidan oldin uning narxi bor yo'g'i 1 sent edi. Bu degani 8 kun ichida 1 sentdan 72 sentgacha, ya'ni 72 barobargacha uning qiymati narxi o'sdi do'stlar. Kriptovalyutada boshqa biror bir sohada yo'q bo'lgan imkoniyatni topishingiz mumkin. Buning uchun albatta bu sohani chuqurroq o'rganishingiz kerak bo'ladi. Agar bu sohani o'rganish doir savollar sizda bo'lsa, bosh sahifadagi link orqali bizga murojaat qiling. Biz sizga bepul ma'lumotlar berishga tayyormiz.